Mana kartoshkani birinchi martga ekkan edik. Mana bugun 7-aprel qum berishga keldi. Qum berib o'tiramiz. 2 marta sug'ordik. Endi natijasini, hosilini ko'ramizda. Barakasini bersin. Yomon emas, biogomska ektik. O'sishi yaxshi. Mana bugun 27-aprel kartoshkani holati hammasi gulga kirgan. Gulla yopti. Tagini hosili tuxumday bo'lgan. Mana kashgan chirigan senikidan chiqqanda o'zi bilan berilgan. Hamshani uydan bir arabacha keldi chirigan kartishka. Ana bunisi yana bizaniki yana bu. Ana bu biogomska kelgan kartishka yana. Bitta ham chirigi yo'q. Qizil kartishka. Qizil kartishka yana. Bitta ham chirigi yo'q. Ana bunisi oq kartishka yana. Qara kartishka deb ekkandik. Ana bu ana maydalari ana bular ana. Bironta ham orasiga chirigi undoqa narsasi yo'q. Faqatgina endi nimadan tekkani bu ana bunaqa manamda ketman tekkan. Tamom boshqa yo'q. Lekin mana urug'ni bir joydan olganmiz. Bir kunga ekkandik. Faqatgina bu kishi biogomus bermadilar. Bizagi biogomuska ekdik. Ahvoli kartishkani. Mana idrab ketgan. Suv chiqyotibdi. Sovuq urganga o'xshagan. Lekin urug' bir joydan olganmiz, birga olganmiz. Mana bu yilgi kartishkamizni yig'nab oldik. Qizili, oqi, oq qizil. Bu yilgi hosilimiz ana shu. Biogomska ekilgan natija yomon emas. Endi 3000dan beramiz ana shu kartishkani. Qolgan maydasi ichiga andoqalari ham bor. Bular endi o'zimiz uchun bilib ketganini bilmadim. Nimada endi kartishkada ammo bu yetishgani o'zidan. Lekin bironta ham chirigi yo'q. Hosil
Kartoshkaga, biyogimizga ekilgan kartoshka. Ozod, bundoq narsa yegani yo'q. Endi o'zicha ham ko'rsak. Nechidan olamiz? Nech bo'ldi ana? Eng kattasini qo'ysam. Terisi 80 gram. Bu o'rtanchasi. Albatta 400 gram. Eng ko'p bo'lganlardan qo'ysak. Uchiz gram. Yana qaysidan olay? Oqdan qo'yib ko'rsak. 80 gram. 200 gram qarib ana shu kartoshka ham. Mana hosil. Biyogamizga ekilgan kartoshka.